Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kunni yaxshi jonliq bilan boshlaylik deb. Bugun 1-aprel soat 9:00 aqcha almashtiruv bahalari bilan tanishib o'tamiz. Dollar 80 82, rubl bo'lsa 95 105. Bu yoqda Finka bankda bo'lsa 79.5 81.5, rubl bo'lsa 94 103. Endi bu yoqda kompaniyonda bile şunday eleken 79.5'da 81.5 94'ko 105. O Kırgızstan Bank'ta kim batırakken az ötü korsatım. Kırgızstan Bank'ta bolsa dolar 79.5'a 81.5, rubl bolsa 96'a 130. Eğer sizlere korun atkan bolsa